Hurmatli azizlar, biz Xishraq Arabxonaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda qo'shaloq bayramlar, Gulnora xolamning 60 yoshlari yubileylari, muchallari tug'ilgan kunlari, qolaversa Akobir amakimiz bilan 40 yillik nikoh to'ylari ham, yubileylari 40 yillik. Barcha sovg'alar qizlari Nilufar opam, kuyovlari Komil akam, Rossiyadan shu yerdagi nabirachilari Jonibek, Muxlisa, Marjonalar nomidan xursand qilib tabriklaymiz. Kiramiz. Qanday yaxshi ko'raman ona, sizni yaxshi Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz mana shunday fayzli koshonada diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta. Va hurmat va ehtiromlar, bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Gulnora opamni davriga taklif qilandim. Shu yerda bo'lsalar albatta. Gulnora xatsanglar bilan birgalikda. Gulnora xola tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsin. Ham yubileylaringiz, muchallaringiz, tug'ilgan kunlaringiz, qo'shaloq bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog'-u salomat bo'ling. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon qizingiz Nilufar opamlar, qo'liga etsa kuyovingiz Komil akamlar, alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordi. Qo'liga etsa shu yerdagi bir-biridan shirin nabirachalaringiz bo'lgan aynan siz uchun Jonibek, Muxlisa oy, Marjon oylar nomlaridan tabriklayman. Albatta shu yerga Akobir akamni ham taklif qilsam bo'ladimi? Akobir aka, shu yerdalarmi? Kelyapti siz ham. Nimaga kelib qo'shaloq bayramlar ekan, albatta bugun aynan turmush qurganingizga 40 yil bo'lganligi munosabati bilan tabriklamoqchiman. Marhamat, keling Akobir aka. Guldiras qatsanglar, Guldiras qatsanglar bilan birgalikda albatta. Keling, yonlariga o'tib oling. Albatta olis o'lkalardan Nilufar opamdan sizga ham alangalik sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Bugun xonadonimizga tashrif buyursangiz sizlar qo'shaloq bayramlar. Bizanda oilamizda ajoyib bo'lgan to'yi tantana bo'lyapti dedilar. Ota-onamizni nikoh oqshomlariga bu yil 40 yil bo'ldi. Xudo xohlasa dedilar 50 yilligi, 100 yilliklarini nishonlaganda ham birgalikda hammamiz yonma-yon turib nishonlaydik. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Ota-onamiz yerdagi farishta insonlar dedilar.
biz juda qattiq hurmat qilamiz. Juda qattiq yaxshi ko'ramiz sizlar va albatta Gulnor opa siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar bor. Gulduraz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Tavallud ayyomlar bo'lib bo'lsa. Qolaversa hali Muhammad emas. Namaga keyin Nilufar opa aytdilar ki shu yili sovg'a salom berib turaylik ota-onamizga kelgusi yillarda haj safarlarga yuborish niyatimiz bor. Alloh o'zi yo'l bersa, Xudo xohlasa ota-onamizni haj safarlarga jo'natmoqchimiz. Hozircha mana shu Ka'batullohni suratlari tushirilgan ajoyib bo'lgan siz uchun sovg'a olib kelganmiz. Ham azon aytadi, 5 mahal namozga chaqirib turadi. Xonani haroratini aytib turadi. Har kunlik sanani aytib turadi. Hafta kunini aytib turadigan ajoyib bo'lgan esdalik sovg'asi. Marhamat, Guldiroz qarsaklar bilan albatta yetkazib qo'yamiz. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar ham aynan siz uchun. Ajoyib bo'lgan yubileylar, tavallud ayyomlar, qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Sog'lom salomat bo'ling. Hali bu hammasi emas, hali kulminatsion nuqtasi oldinda desak bo'ladi. Nimagaki mehribon qizingiz Nilufar opa aytiladiki, o'zimiz olislardamiz. Ota-onamizni bag'rimizga bosib, quchoqlab, yuzlardan o'pib o'zimiz tabriklay olmayapmiz. Bizlarni boqib katta qilgan ota-onamiz olislarda. O'zimizni boqib katta qildilar. Hozir biz chet elda farzandlarimizni ham katta qilyaptilar. Bizlar bundan juda ko'nglimiz to'q. Nimagaki shunday insonlar farzandlarimizni ta'lim tarbiya beryaptilar, katta qilyaptilar. Bundan mingdan ming rahmat. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilishga tayyorman. Bir umr quldek xizmat qilishga tayyorman ota-onamga. Shunday ham bir kechalik onajonimni bedor o'tkizgan pullarni qarzini uzolmasak kerak. Otajonimiz biz uchun eng ideal odam otamiz. Nimagaki bekorga sochlarga oq qoralamadi, bekorga yuzlarga ajin tushmadi. Hammasi bizni tashvishimiz bilan. Bizlarni boqib katta qilamiz deb dadajonimiz bilan kunlarni tunga, tunlarni kunga ulab ishlardilar. Biz bilmasdik, biz tushunmasdik. Endi o'zimiz oilali, farzandli bo'lib, yoshimiz katta bo'lib, endi bilamizki ota-onamiz bizlarni hech kimni oldida boshi egilib qolmasin deb tunu kun mehnat qilar ekanlar. Ota-onamga qalbimda, yuragimda aytadigan gaplarim bor. Shuni yozib bersam, ota-onamga o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilganlar. Akobramak, mayli shuni o'qib bersam. Gulnora xola qarshi bo'lmasangiz, olislardan mehribon qizingizni dilizxonlarni o'qib berardim. Uyum deb, uyumdan olislardaman. Ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim. Men uyga qaytguncha otamni asra. Bolam deb sog'inib to'kar ko'z yoshi. Ko'zlarim yoshlatma yetmas bardoshi. Bir kuni qo'li og'ridi, bir kuni boshi. Men uyga qaytguncha onamni asra. Qalbiga nur yog'dir, sog'inmay tursin. Darmonda qoldirma, chopqinlab yursin. Qizim deb kelinsin, baxtimni ko'rsin. Men uyga qaytguncha onamni asra. Yonida men yo'qman, o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. So'z bergan Allohim meni ishontir. Men uyga qaytguncha otamni asra. Onamdan, otamdan azizroq bo'yligim ham yo'q. Otam bor, onam bor, kamim yo'q, boshimda g'am yo'q. Lekin shu qalbimda hech xotirjam yo'q. Allohim, men uyga qaytguncha ota-onamni asra deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta olisdagi Nilufar opa ham komlakam nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa Guldiroz qarsaklardan birgalikda albatta yana bir bor tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar muborak bo'lsa. Albatta Guldiroz xola hali bu hammasi emas, siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Olislardan bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomidan siz uchun ajoyib bo'lgan tilla sirg'alar va tilla uzuklar. Marhamat, keling bitta taqib qo'yasiz. Guldiroz qarsaklar bilan albatta ajoyib bo'lgan tilla buyumlarni o'tkazishga. Sizni yaxshi ko'raman ona.
rahmat yana bu bo'lsa valyuta yumnat ajoyib bo'lgan yubileylar muborak bo'lsin sog' salomat bo'ling albatta tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortdan ustiga shamlarni uflab o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar bildirmasak nimadir kamday bo'lib qoladi shu sababli sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortdan olib kelganmiz hattoki tortdan ustiga ham otam davlatim onam jannatim deb aynan sizlar uchun farzandlaringiz nomidan albatta endi shunday chiroyli damlarni chiroyli qilib shamlarni o'chirib esdalikka qoldiramiz marhamat qilgan mehmonlar mezbonlar bilan qo'llab quvvatlab qarashtiramiz Rahmat barchaga qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun albatta endi akobramak men hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan sizlarning kayfiyatingizni, ko'nglingizni ko'tarishga uringan mehribon qizingizga sizda ham yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bo'lsa, mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz, xudo xohlasa albatta ko'radilar. Marhamat. Marhamat xonim boshlaysiz. Rahmeti kalın bana ama kokot amca bari bahçem joy tükre joy komin joy malum kice boşu soktalım ben kice eşik orada da ama bahçe olan kışa karika kışa pirişan doktorum domutum kelime sorum ki kışa karika kışa pirişan ne var o milon kalın şa Rahmet Rahmat, yaxshi tilaklar uchun albatta rahmat. Sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik. Yaxshi qo'shiq qo'yib o'yin kulga qilaylik. Zero bayram bayramday bo'lsa-da 40 yil oldingi to'yga qaytamiz. Bir o'yin kulga qilamiz. Marhamat, yuragida o'tib olganlar barcha davraga salom. Yaxshi tilaklar bilan chiroyli qo'shiq qo'yamiz. Rahmat barchaga rahmat yana bir bor tavalluta yumna tug'ilgan kunlar ajoyib bo'lgan yubileylar esdalik unutilmas lahzalar muborak bo'lsin sog' salomat bo'ling albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik men fotografdan iltimos qiladim chiroyli qilib rasmlarga olsinlar ham esdalikka qoladi qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz marhamat hammamiz yaqinroq turib olamiz galdagi navbat fotosessiya marhamat